Murodov Qobuljon. Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani 29 yosh deganlar. Demak, ikki bo'limga bo'lib savol bergan ekan. Birinchisi treyderlik kasbini Azi Kapitaldan o'rganmoqchiman. Bu to'g'ri qarormi? İkincisi, trader yoki broker bo'lishni O'zbekiston sharoitida tavsiya bergan bo'larmidingiz? Endi men sal qog'oz ko'rib gapiradigan odamman. Yaxshi, biroq dilni og'ritmaslikka harakat qilaman. Xushonaga bo'lsa, hozir qattiqroq gapiraveradi. Xushonaga men tavsiya qilmayman, men ikkilanaman yoki men kategorik tavsiya qilmayman degan narsani sal qattiqroq gapirdi. Men bilmasam, yana o'zingiz bilasiz. Ana inson qanaqa inson desa, bilmasam desa xulosa qoling dedi. Aziz aka bilan ham suhbatda biz uy bu joylarda qattadir shu 2-3 marta kelinglar boshqa qiling deganda Husan aka, ayyo men shu mavzuga ko'nim yo'q. Shu mavzuni hali urug'ingdir, aymog'ingdir deganda bu inson o'zi balkim yaxshidir. Lekin treyderlikda, moliyaviy piramidalarda, boshqalarda, finans nimalarda nojoiz degan joyi bo'lgan uchun yaxshi inson bo'lsa ham kelinglar mana shu mavzudan o'zimiz ham qochilib va mana shu mavzuni infaktor muxtilislarga tavsiya qilmaylar, sababchi bo'lib qolmaylar degan fikr Husan aka aytadilar. Men endi qog'ozga o'rib savol bo'lgani uchun ularni dilini og'ritmagan holda shu xulosani aytaman. Menga bir ikkitasi chiqdi, xuddi shu savol bilan berdi. Hasan aka sal qarashib tursangiz zo'r bo'lar ekan bo'ldi. Aytdim, iltimos, shu ishni qilmang. Mayli, o'sha inson bilan bo'lsa ham, boshqasi bilan bo'lsa ham men tavsiya qilmayman dedim. Men adashayotgan bo'lay, lekin hali boyiga aytgandek bitta insondan yaxshilik ko'rsangiz boshqa insonlarga nima qilasiz deganda bitta inson qoqilibdi, shu narsa 5-6 marta don sepgan, aldab ketibdi desa, qolgan hali yaxshining sharofati, yomonning kasofati treyderlik faoliyatiga nisbatan fikrimiz nisbatan salbiyroq. Nisbatan. Ijobiy zo'r tavsiya qilaman yaxshilar bor deb ham ayta olmaymiz. Insonlar yaxshidir, ishda yaxshilar bordir bilmayman, o'sha uchun men to'g'ri yo noto'g'ri tavsiya berib qo'ymayman. İnsonni bilaman, diplomatiya qilarlar yaqinda Dubayda borganimizda ham savol javoblarda aka yaxshimiz bilmay qolman ko'rsak bo'lardi. Choyga taklif qilay dedilar, Alloh nasib qilgan bo'lsa, okulga boramiz, lekin ambassador bo'la olmaymiz, infaktor loyihasi. Shu narsani tavsiya qilaman, VLTF degandek. Shu narsani tavsiya qilaman, doktor Shmebil degandek. Shu Serenada pardalar salonini tavsiya qilaman degandek, u narsani tavsiya qilamiz deya olmaymiz.